Ana, ana begam, oshxonam, gazxonam, uyimi. Shu pullar rahbarlar nima ish qilib turibdi? Agar prezident bo'lmasa, hech qaysi bir birovga bosh qotmaydi. Bitta nima farqi bor degan yo'q ish qilib turibdi. Hech kim birov-birov bilan ish yo'q. Tuman hokimi 12-chi maykuni qabul qilmasaydi, ayting o'zlari qistalarida olib bersin dedi. Uzun tuman hokimi. Lekin hech natija yo'q mana, qog'ozda qolib ketdi. Abi tumanniki. Uzun tuman hokiminiki. Bu bankga solibdi. Bank mana otangga bor, hammasi onangga bor. Qora viloyatda Uzun tumanidan Hoji Farzaman, 2-chi guruh bolalikdan Novgorodman. Mahallaga bordim, yordam bermadi. Hokimiyatga bordim. Viloyatga chiqdim, tumanlarga chiqdim, hammasiga bordim. Natija yo'q. O'zim Novgorod 3 nafar farzandim bor, voyaga yetmagan. Bironta odam yo'lgan matskilcha olishim kerak. Man 641-chi muhtaram prezidentimiz 20-yil 15-oktyabrga chiqqan qarorlarga aytilganki, nogironlik bo'lgan shaxslarni har tomonlama qo'llab-quvvatlashga. Lekin bular otangga bor, onangga bor qilib. Shuncha qog'ozlar turibdi, birontasida ana bu tandirxona sharoitim og'ir, ana yerlarimni taxlashim kerak. Mablag' yo'q, qo'llarim yo'q, 682 ming so'm pul bilan nima hech ish qilib bo'lmaydiku, bir yordam beringlar deb musaffar rahbar hammasida bordi. Natija yo'q birontasida. Sharoitimiz og'ir. Ana beram oshxonam, mana qovatlar. Botir Zaripovdan kelgan ana bu arz. Oldim degan javoblari yo'q mana hamma rahbarlarga borganman. Tuman hokimidan kelgan, viloyatdan kelgan, inson huquqlaridan kelgan qovatlar mana hammasi. Lekin natija yo'q. Dastlabki rahbarlar frontdagi ish xohlamaydi. Magar sharoiti og'irlarga yordam beray aytibsizku, bular rahbarlar nima ish qilyapti? Agar prezident bo'lmasa, hech qaysi bir birovga bosh qotmaydi. Nima farqi bor degan yo'q bir qolibdi-da. Hech kim birov-birov bilan ish yo'q. Tuman hokimi 12-chi maykuni qabul qildi. Man aytdimku, bir dona matskilcha bersaydi, inson huquqlari Akmal Saidovga yozgan edi marra bilan urib. Akmal Saidov ayting o'zlari qistalaridan olib bersin dedi. Uzun tuman hokimi. Mana, ana begam, oshxonam, gazxonam, uyimi. Sharoit og'ir. Bu turadimi yomg'irlarga yog'mi bir pastda yana yomg'ir qish kelib qolar sharoitimiz og'ir juda hamma joyga bordim viloyat hokimi tumanga respublikaga chiqdim inson huquqlari Akmal Saidovgacha arzalar bilan bordim lekin hech kimdan natija yo'q otangga bor onangga bor viloyatniki tumanga tumanniki respublikaga solib bir birovga otangga bor onangga bor qilib yotibdi ahvol og'ir Kecha tomonimiz darvoza oldilarga mana. Mana bella mutrab yotibdi. Ular yiqilib ketadi-ku, man qachon taxlayman bu 692 ming so'm bilan. Bu yurmayman-ku, man ham bir matskil olib o'z harakatimni qilib to'rtib ara olaman deyapman-ku, mana. Rahbarlarga million marta aytdim, lekin natija bo'lmayapti. Tumanniki respublika shunaqa otangga bor, onangga bor bo'lib yotibdi. Endi prezidentimizni 641-chi qarori bilan nogironlik bo'lgan shaxslarni har tomonlama qo'llab-quvvatlang degan 20-yil 15-oktyabrdagi 641-chi sonli qarori moddalariga ko'ra
her tamamlama bilgen, nogironlik bilgen şahslarını her tamamlama kullab kuvvetlerine degen joyi bor. Lekin bu Musa davlati rahbarlar qarama yoptiki, qilma yoptiki, mana shunchaqa arzalar ketgan natija umuman yo'q mana. Mana bu inson huquqlari Akman Saidovdan kelyapti. Mana bu kelib tushibdi. Abi tumanniki. O'zining tuman hokiminiki. Bu bankga solibdi. Bank mana otanga bor, hammasi onanga bor. Mana qog'ozda qolibdi, amalda yo'qda. Mana bu inson huquqlari Akman Saidovdan kelyapti. Botir Zarifovga yuklatilgan. Lekin u hech kim ishi yo'q, birov bilan. Bor sanga, otanga bor, onanga bor. Mana qog'ozda hammasi turibdi. Mana. Yamisha inson huquqlaridan keyin mana Akman Saidov hech natija yo'q. Bari qog'ozda qolib ketibdi. Uni amaliy yordam bersangizni so'rayman. Bir dona matskil olib, mana oilaviy sharoitim tiklab, mana qilishim uchun. Shu nafar voyaga yetmagan farzandlarim elga, xalqga xizmat qiladigan inson bo'lish uchun mana shuning kerak-ku. Ya bir amaliy yordam bersangizni so'rayman, mutasaddi rahbarlar. Qo'llarni qo'llab-quvvatlab deb aytilibdi, lekin hech natija yo'q mana qog'ozda qolib ketibdi.